Hurmatli soliq to'lovchi, biz sizga ushbu videorolik orqali jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i va ijtimoiy soliq hisobotini soliq organlari tomonidan proaktiv tarzda shakllantirish bo'yicha tushuntirish beramiz. Buning uchun soliq to'lovchilar, soliq agentlari my.soliq.uz sayti orqali elektron raqamli imzodan foydalangan holda shaxsiy kabinetiga kirib, soliq hisobotini yuborish bo'limiga o'tiladi. Elektron shakllardan jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i hisoboti, hisobot turi, yil, davr tanlanadi. Shundan keyin hisob-kitobning 4 va 5 ilovalariga yil boshidan o'sib boruvchi yakun bilan soliq to'lovchilar tomonidan ma'lumotlar kiritiladi va tizimga yuklanadi. Hisob-kitobning birinchi ilovasi soliq to'lovchilar tomonidan kiritilgan ma'lumotlar asosida shakllantiriladi. Hisob-kitobning ikkinchi ilovasi va 4 hamda 5 ilovalarda kiritilgan soliq imtiyozi ma'lumotlari asosida avtomat shakllantiriladi. O'z navbatida soliq to'lovchilar e-ijara axborot tizimida ro'yxatdan o'tkazilgan ijara shartnomalari to'g'risidagi ma'lumotlarni hisob-kitobning 5 ilovasiga kiritishlari kerak. Hisob-kitobning 3 ilovasi e-ijara axborot tizimidan ro'yxatdan o'tkazilgan ijara shartnomalari to'g'risidagi ma'lumotlar asosida avtomatik tarzda shakllantiriladi. Hisob-kitob soliq to'lovchilar tomonidan kiritilgan ma'lumotlar hamda soliq organidagi mavjud ma'lumotlar asosida shakllanadi. Bunda hisob-kitobning 0111 satri bojxona organlarining e-kontrakt tashqi savdo axborot tizimidagi ma'lumotlar asosida avtomatik shakllantiriladi. Hisob-kitobning 050 satriga soliq to'lovchilar tomonidan ijtimoiy soliq stavkasi kiritiladi. Hisob-kitobning 0121 satri soliq to'lovchilar tomonidan yuklangan 5 ilovadagi fuqaroning yozma arizasiga asosan to'lov manbaida soliq ushlab qolinmagan moddiy naf tarzdagi daromadlar bo'yicha ma'lumotlar asosida avtomatik tarzda shakllanadi. Shuni aytish joizki, hisobot ma'lumotlarini shakllantirishda filiallari mavjud soliq to'lovchilar avval barcha filiallarga tegishli hisobotlarni, so'ng bosh ofis hisobotini shakllantirishi lozim bo'ladi. Shakllangan hisob-kitob ma'lumotlari soliq to'lovchilar tomonidan to'g'ri deb hisoblansa va hisobot topshirish muddatiga 5 kun qolguniga qadar saqlash tugmasi bosilsa, shaxsiy kabinetda ushbu hisobot avtomat holatga o'tadi hamda hisobot topshirish muddatiga qadar hisobotga tuzatish kiritilmasa, taqdim etilgan hisoblanadi. Bunda hisobot topshirish muddatiga 5 kun qolguniga qadar ma'lumotlar qayta yuklanishi mumkin va oxirgi yuklangan ma'lumotlar hisobga olinadi. Shuningdek, jo'natish tugmasini bosish orqali ham hisobotni yuborish mumkin. Agarda soliq to'lovchilar tomonidan hisob-kitobning 4 va 5 ilovalari Soliq kodeksining 81-moddasida belgilangan muddatlardan kechiktirilgan holda yuklansa, shakllantirilgan hisobotlarga tuzatish kiritilsa yoki aniqlashtirilgan soliq hisoboti tuzilsa, u holda hisobotni soliq agenti taqdim etadi. Diqqat, eslatma! Jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i va ijtimoiy soliq hisobotlari har oyda hisobot davridan keyingi oyning 15 kunidan kechiktirmay, yil yakunlari bo'yicha esa keyingi yilning 15 fevralidan kechiktirmay taqdim etiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.